Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Ishlab chiqarish jarayonlarini tashkil qilish va rejalashtirish fanidan navbatdagi video ma'ruzamizni boshlaymiz. Bugungi video ma'ruzamiz mavzusi mehnatni ilmiy tashkil etish, ish haqini tashkil etish, ikkinchi qism. Video ma'ruzamiz rejasi ikki qismdan iborat: moliyaviy rejalashtirishning vazifalari, tamoyillari va turlari, ishlab chiqarish xarajatlarini rejalashtirish, ishlab chiqarish tannarxi. Moliyaviy rejalashtirishning vazifalari, tamoyillari va turlari. Moliyaviy rejalashtirish bu to'lovlarni rejalashtirish, to'lov vositalarining zaxiralar va zaxiralarni rejalashtirish, maqsadli likvidlilik zaxirasini belgilashning ko'p bosqichli jarayonidir. To'lov vositalarining yetishmasligi yoki ortiqcha bo'lishi bilan moliyaviy rejalashtirish to'lovlar nuqtai nazaridan samarali bo'lgan, demak, alternativlarni aniqlash va tanlash imkoniyatini beradi. Korxonaning moliyaviy rejalashtirishining asosiy vazifalari: mahsulot ishlab chiqarish va sotish, ishlarni bajarish, xizmatlarni ko'rsatishning rejalashtirilgan hajmga qarab mablag' olish imkoniyatlarini aniqlash, hisoblangan xarajatlarni asoslash, shu jumladan davlat oldidagi majburiyatlarni bajarish va xarajatlarni foyda hisobidan moliyalashtirish, ishlab chiqarish ehtiyojlari uchun moliyaviy resurslarni maqbul taqsimlash, xo'jalik operatsiyalari samaradorligini aniqlash, korxonaning to'lov qobiliyati va bozor barqarorligini ta'minlash uchun mablag'larning kelib tushishi va sarflanishini, demak, sarflanishida muvozanatga erishish. Moliyaviy rejalashtirish bir qator talablarga asoslanadi. Muddatlarning moliyaviy korrelyatsiyasi, mablag'lardan foydalanish va qabul qilish o'z vaqtida amalga oshirilishi kerak. Ya'ni uzoq muddatli to'lov muddati bo'lgan investitsiyalar uzoq muddatli mablag'lar hisobidan moliyalashtirilishi kerak. To'lov qobiliyati: rejalashtirish har qanday vaqtlarda to'lov qobiliyatini ta'minlashi kerak. Kapital qo'yilmalar rentabelligi: barcha kapital qo'yilmalar uchun o'z mablag'lari rentabelligi oshgan taqdirda qarz mablag'larini jalb qilishning eng arzon usullarini tanlash kerak. Xavflar balansi: xavf mavjud kapital qo'yilmalar o'z mablag'lari hisobidan moliyalashtirilishi kerak. Chegaraviy rentabellik: maksimal daromad keltiradigan kapital qo'yilmalarni tanlash kerak. Moliyaviy rejalashtirishning muhim momenti bu tadbirkorlik subyekti strategiyasi, ya'ni markazni aniqlash hisoblanadi. Daromad, foyda, maksimal foyda keltiradigan bo'linmalar. Xarajatlar, zarar keltirmaydigan yoki umuman foyda keltirmaydigan, ammo ta'minotning umumiy jarayonida muhim rol o'ynaydigan bo'linmalar. Moliyaviy rejalashtirishning quyidagi turlari farqlanadi: uzoq muddatli, shu jumladan kapitalga talabni aniqlash, kapital qo'yilmalarini rejalashtirish, investitsiya rejasi; uzoq muddatli balans likvidligini rejalashtirish; qisqa muddatli quyidagi rejalardan tarkib topadigan: keyingi moliyalash, kredit, kapital qo'yilmalar, likvidlikni ta'minlash. Investitsiyalar rejasini tuzish uchun barcha kapital qo'yilmalarning rentabelligi va qaytarilish muddatini tahlil qilish kerak. Buning uchun ishlab chiqarish tannarxining taqqoslangan tahlili, yangi uskunalarning narxi ekspluatatsiya xarajatlari bilan taqqoslanadi. Taqqoslanadigan foyda tahlili: yangi va eski uskunalarning xarajatlari va foydalari taqqoslanadi. Rentabellikni aniqlash, qoplanish hisobotlari. Korxona moliyaviy rejani yagona maqsadga asoslanib mustaqil ishlab chiqadi. Ishlab chiqarishning yuqori samaradorligiga erishish. Ushbu reja 4 bo'limdan iborat: daromadlar va mablag'larning kelib tushishi bo'limida korxonaning barcha moliyaviy mablag'larini aks ettiradi. Budjetdan sanoat mablag' manbalari va banklardan olinadigan mablag'lar bundan mustasno. Ushbu bo'lim ko'rsatkichlariga quyidagilar kiradi:
asosiy va investitsion faoliyatdan olingan foyda, qimmatli qog'ozlar bo'yicha foizlar va dividendlar, amortizatsiya ajratmalari, keraksiz mol-mulkni sotishdan olingan daromadlar, barqaror majburiyatlarning o'sishi va boshqalar. Moddiy xarajatlar va ajratmalar bo'limida ishlab chiqarishni kengaytirish uchun moliyaviy resurslardan foydalanish va boshqa xarajatlarni bajarish uchun iqtisodiy rag'batlantirish aks ettirilgan. Ushbu bo'limning rejalashtirilgan ko'rsatkichlari kapital qo'yilmalar, jamg'arma va iste'mol fondlariga badallar, xayriya fondlariga badallar, qimmatli qog'ozlarni sotib olish xarajatlari va boshqalar. Bank bilan kredit munosabatlari bo'limida korxona tomonidan olingan sudalar, ular qaytarilishi va kreditdan foydalanganlik uchun foizlar to'lanishi qayd etiladi. Ushbu bo'limning daromadlar qismidan olingan qarzlar va xarajatlar qismida foizlar to'lanishi aks ettiriladi. Byudjet va byudjetdan tashqari jamg'armalar bilan aloqalar bo'limi ham daromadlar va xarajatlar qismlaridan iborat. Daromadlar olingan mablag'ni o'z ichiga oladi. Xarajatlar esa byudjetga va byudjetdan tashqari jamg'armalarga to'lovlar va ajratmalarni o'z ichiga oladi. Ushbu bo'lim avvalgisidek balansli hisoblanadi. To'lovlar va ajratmalar summalarining ajratmalarga nisbatan oshishi ishlab chiqarishni rivojlantirishning umumiy prognoz rejasining bir qismi bo'lgan moliyaviy rejaning 3-chi qismi balansini hisobga olgan holda daromadlar 1-chi qism va xarajatlar 2-chi qism o'rtasidagi farqqa to'liq mos kelishi kerak. Demak, keyingi rejamiz ishlab chiqarish xarajatlarini rejalashtirish, ishlab chiqarish tannarxi. Ishlab chiqarish xarajatlari bu mahsulotni ishlab chiqarish va sotishda sarflangan resurslarning barcha turlari: ishlab chiqarish, mehnat, moliyaviy va boshqalar qiymatidir. Xarajatlar quyidagicha farqlanadi. Buxgalterlik sotib olingan resurs uchun to'lov shaklida taqdim qilingan aniq xarajatlarni hisobga olgan holda iqtisodiy barcha resurslardan, shu jumladan sotib olinmaydigan mablag'lardan foydalanish hisobga olingan holda korxona egasining mehnati, yer kapital ishtiroki va boshqalar. Xarajatlar shuningdek doimiy va o'zgaruvchan, umumiy, o'rtacha, chegaraviy va boshqalarga bo'linadi. Doimiy qiymati mahsulot chiqarish hajmiga qarab o'zgarmaydigan xarajatlar: texnologik asbob-uskunalar, sanoat binolarini saqlash, ijaraga berish, eskirish va boshqalar uchun sarf xarajatlar. O'zgaruvchan xarajatlar: ularning qiymati ishlab chiqarish hajmiga qarab o'zgaradi. Xomashyo, materiallar, energiya xarajatlari, ishchilarning ish haqi va boshqalar. Umumiy xarajatlar: har bir berilgan mahsulot hajmi uchun belgilangan va o'zgaruvchan xarajatlar degan yig'indisi. To'g'ridan-to'g'ri xarajatlar dastlabki hujjatlar asosida alohida xarajat moddalari hisoblanadi. Qo'shimcha xarajatlarni o'z ichiga olgan bilvosita xarajatlar avval paydo bo'lgan foyda hisobga olinadi va oyning oxirida alohida narxlarda uning qiymati aks ettirilgan mahsulot turi bo'yicha taqsimlanadi. Ular ma'lum bir mahsulot turlarining narxiga ma'lum taqsimot asosiga mutanosib ravishda kiritiladi. Masalan, asosiy ishlab chiqarish ishchilarining ish haqqi yoki boshqa to'g'ridan-to'g'ri xarajatlar. Korxonaning mahsulotlarini, ishlarni, xizmatlarni ishlab chiqarish va sotish xarajatlarini umumlashtiruvchi ko'rsatkich bo'lib, ularning iqtisodiy tarkibi bo'yicha guruhlangan xarajatlar summasi bilan belgilanadigan mahsulot tannarxi olinadi. Demak, mazkur formulaga e'tibor qaratamiz. SN teng SM plus SO plus SE plus SA plus SB. Bu yerda SM moddiy xarajatlar, SO mehnatga haq to'lash xarajatlari,
SI ijtimoiy ehtiyojlar uchun ajratmalar. SA asosiy vositalarning eskirishi. SB boshqa xarajatlar. Ishlab chiqarish xarajatlarini rejalashtirish quyidagi xarajat moddalari bo'yicha tannarxni aniqlashni ko'zda tutadi. Xom ashyo va materiallar, qaytariladigan chiqindilar chegirib tashlanadi. Sotib olingan mutlovchi qismlar, kooperatsiya, korxonalarning yarim tayyor mahsulotlari va xizmatlari, texnologik maqsadlar uchun yoqilg'i va energiya mahsulotlari, umumiy moddiy xarajatlar, ishlab chiqarish ishchilarining asosiy ish haqi, ishlab chiqarish ishchilarining qo'shimcha ish haqi, ijtimoiy ehtiyojlar uchun ajratmalar. Yangi mahsulotlarni tayyorlash va o'zlashtirish xarajatlari. Maqsadli mo'ljallangan asboblar va moslamalar ishlab chiqarish. Uskunalarga xizmat ko'rsatish va ulardan foydalanish xarajatlari. Sex xarajatlari. Brakdan yo'qotishlar. Boshqa ishlab chiqarish xarajatlari. Sex tannarxi. Umumiy xo'jalik xarajatlari. Ishlab chiqarish tannarxi. Noishlab chiqarish xarajatlari. Tijoratiy, ya'ni to'liq tannarx. Demak, hurmatli talabalar, bugungi video ma'ruzamiz shu o'rinda demak o'z nihoyasiga yetib qoldi. Video ma'ruzamiz so'ngida nazorat savollari berilgan, siz ularga javob berib o'z bilimlaringizni sinashingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Bilim olishdan hech ham charchamang deb qolamiz.